Mavzunu davom ettiramiz. Poytaxtimizdagi Zakovat Arena binosida Milliy mass mediani qo'llab-quvvatlash va rivojlantirish jamoat fondi, Ichki ishlar vazirligi va Zakovat intellektual klubi hamkorligida Zakovat turniri tashkil etildi. Bu gal Zakovat stoli atrofida har doimgi tarkibiy jamoalar emas, harbiylar yig'ilgan. Dastlab musobaqa boshlanishidan oldin Zakovat intellektual o'yinining qonun-qoidalari ishtirokchilarga tushuntirildi. Vatan himoyasida nafaqat kuchli, shuning barobarida yetuk bilimga ham ega bo'lish kerakligini musobaqada bellashayotganlar Zakovat savollariga topqirlik bilan javob qaytarish barobarida ham isbotladilar. To'g'ri javob quloqchi. Yanvar Vatan himoyachilari kuni munosabati bilan tashkil etilgan turnirda respublikamizdagi harbiy va harbiylashtirilgan vazirlik idoralar hamda ularning tizimidagi oliy ta'lim muassasasi kursantlaridan tuzilgan 60 ga yaqin jamoa ishtirok etdi. Bugun 60 ga yaqin jamoa ishtirok etyapti. 36 ta savol o'ynaladi. Aynan harbiy sohaga moslashgan savollarni ham qo'shishga harakat qilganmiz. Faoliyatimiz davomida harbiy soha vakillariga hammadan ham ko'p musobaqalar tashkil etayotgan ekanmiz. Bu musobaqa birinchi marta tashkil etilayotgani yo'q. O'tgan yili ham xuddi shunday musobaqa tashkil etgan edik. O'tgan yili 40 ga yaqin jamoa musobaqada ishtirok etish istagini bildirgan bo'lsa, bu yil bunday jamoalar soni 60 tadan oshdi. Hozir bu yerda ham shu 60 ta yaqin jamoalar ishtirok etmoqda bugungi musobaqada. Mani xursand qilgan tarafi yildan yilga bu turnirda ishtirok etishni xohlaydigan tashkilotlar vazirliklarining sonini ko'payishi. Men ishonchim komilki, har bir tashkilot vazirlik bu turnirda qatnashish uchun o'z tizimida ham o'quvchilarni saralab olgan, eng kuchlilari bitga kelgan. Asosiy maqsadimiz faqatgina savol-javob bilan emas, balki ularni bir maydonga to'plash va ular orasida suhbat platformasini yaratishdan iborat. Albatta, biza bugungi 36 savolda aynan ularni sohasiga, ya'ni vatan himoyachilari, vatan himoyasi, harbiy ish bilan bog'liq savollar tuzilgan. 12 ta savoldan iborat 3 ta tur davomida jami 36 ta savol o'ynaldi. 6 nafar bilimdonlardan iborat jamoalar orasida berilgan savollarga aniq va to'g'ri javob qaytarib, g'oliblikka ishonch bildirayotganlarning borligi quvonarli. O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi qurol qo'shinlari jamoasi faol ishtirok etmoqdamiz. Va bizga berilayotgan hozir birinchi raund natijasiga ko'ra biz 12 ta savoldan 10 tasini topdik. Bu juda ham o'zimiz uchun yaxshi natija. Harbiy qismimizda tayyorgarlik bosqichidan o'tganmiz. Klublar o'rtasida aynan shu Zakovat klubiga kelib, bizning jamoamiz bor, faol ishtirok etadi va o'shalarning natijasida hozir yaxshi natijalar ko'rsatishga harakat qilyapmiz. Zakovat turnirida 3 ta tur bo'layotgan bo'lsa, barcha jamoalar o'zining har tomonlama kuchli ekanligini ko'rsatmoqda. Hozircha Ichki ishlar vazirligi jamoasi kuchli 10 talikda mavjud deb aytsak bo'ladi. Ichki ishlar vazirligining alohida Zakovat terma jamoasi shakllangan va nafaqat vazirlik balki uning hududiy tarmoq sohaviy xizmatlarda, shuningdek oliy ta'lim muassasalarida ham alohida Zakovat klublari faoliyatini olib boradi. Ular ham o'zini o'sha munosib bilimni ko'rsatmoqda hozircha. Sarhadlarimiz himoyachilari o'rtasida an'anaviy tarzda o'tkazib kelinayotgan Zakovat turniri so'ngida 1-chi, 2-chi va 3-chi o'rinni egallagan jamoalar aniqlanib, ularga diplom va qimmatbaho sovg'alar topshirildi. Gulijon Noraliyeva, Tohir Abdullayev, Sherzod Xo'jabaxtiyorov, poytaxt.